Dünyada faqatgina bir giyohvandlik vositasining ikki xil nomi mavjud. U xul holda kanabis quritilganda esa marixuana deb nomlanadi. Qoradori 2022 tadbirlari doirasida Samarqand viloyati Ishtixon tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan katta miqdordagi kanabis plantatsiyasi aniqlandi. Hozir ushbu muhrni ochib, zaj to'g'rilaringizni ko'zdan kechiramiz. Siz lavhada ko'rib turgan mana bu tasvirlar Meksikaning Amazonka o'rmonlarida emas, aksilda Ishtixon tumanidagi Barlos mahallasida joylashgan Qo'shtirnoq ichidagi Bobo Dehqonning 4,5 sotiq maydonda yetishtirgan 800 tubga yaqin kanabis o'simliklarini ko'rmoqdasiz. Uyning orqasidagi 4,51 sotiq yerdan, demak 724 tub o'sib turgan, 80 santimetrda balandligi 80 santimetrda 3 metrgacha bo'lgan 24 tub kanabis o'simligi va og'ilxonasida quruq holda 2022 yilning 9-iyul kuni Ishtixon tumani ichki ishlar bo'limi tomonidan qoradori 2022 yil 2-chi bosqich tadbiri davomida Ishtixon tumani Barlos mahallasi Hasan Husan qishlog'ida yashovchi Timur hamda Ubaydulla ismli shaxslar yashash uyida tomorqasida yashirin ravishda kannabis giyohvandlik o'simliklarini ichirib kelayotgani to'g'risida ma'lumot olindi. Shu ma'lumot asosida voqea joyiga hududiy profilaktika inspektori voqea joyiga borib ko'rilganda haqiqatan ham taxminan 5 sotix joyga taxminan 800 tublar atrofidagi kannabis giyohvandlik o'simliklarini yetishtirib kelayotgani aniqlandi. Voqea joyiga Ishtixon tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tezkor tergov guruhi kelishi ta'minlanib, rezultati hujjatlashtirildi. Surishtiruv jarayonida ma'lum bo'lishicha, nafaqa yoshidagi 2 nafar otaxon bu biznesni o'tgan yili boshlashgan. Daromad yaxshi bo'lgan shekilli, 1 yildan so'ng o'simliklar sonini ko'paytirishgan. Urug'ini kim olib keldimi? Qaynog'am. Qanday ekodingiz? Shefiga harbiy ekdimda. Men parvarish qilganman uyda orqasida. Hozir necha kunlik bo'lgan bu? Mana shu ko'karib chiqqaniga 5 oy bo'lgan. Hozir necha metr bo'ldi? Eng kattasi necha metr, eng kichkinasi necha metr? Eng kichkinasi 80 santimetr, eng kattasi 3-3,5 metr. Maqsad nima edi ekishdan? Maqsad shu qaynog'amga yetishtirib berish. Ishlaganim uchun, bog'bonlik qilganim uchun pul beraman degan. 2021 yili 5 tub shu qaynog'am aytgan 11 ta urug' olib 5 tasini ko'kartgandim. O'tgan yili 12'de yıkken eken 7 saat güllük etti. Bundan 5 saat çıkıyordu. Bundan 1,20 gram çıktı. Son... Bunu kaç kez attınız ki? Ya satkanım yok. Yanım gitti o. O geçken saat tık koyuyordum. Bana red kegende. Red geldi de uyge. Kegendeki tık koydum. Valla çabuk geldi. Münese de kele yapacak. Geçken cevap etmem oz. Ve ağzımdan onu yem tık verdim. Cevap verdim ben. Son mezmünden tuyladım bunu. 250 kilo mez satıp 1,660,000 kölep verim. Aldın sonuna gelmiş misin bu madde bile? Karadarım. 93. yıl. 2000 yıl yetki çıkıp geyim. Hazırda xonadondan hujjatlashtirib olingan 800 tubga yaqin marixuana giyohvandlik vositalari tegishli tartibda vaqtinchalik saqlash uchun maxsus omborga yuborilgan. Mazkur holat yuzasidan Ishtixon tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan Timur hamda Ubaydulla ismli shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasining Jinoyat kodeksining 270-chi modda 2-chi qismi tegishli bandlariga asosan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Gumonlanuvchilarga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi tanlangan. 10 daqiqa tasvirga olish jarayonlarida bu zahri qotil o'simligining yonida nafas olish juda ham mushkul. Barcha ichki ishlar xodimlari tomonidan bu kabi zahri qotil savdosining oldi olinmaganda yuzlab minglab insonlar hayotdan bevaqt ko'z yumgan bo'larmidi? Bu kunchingiz norqo'li mashab ulashib Samarqand.